3D modelimizni har tomonidan ko'rinishini mishka bilan aylantirib ko'rishimiz mumkin. Yoki kamera menyusiga kirib, standart views, standart ko'rinishlarga kirib, modelni yuqoridan, pastdan, oldi, orqadan, chap, o'ngdan izometrik ko'rishimiz mumkin. Bularni bosganimizda kamera o'zgarishini ko'rishimiz mumkin va yuqori chap burchakda biz ko'rayotgan tomon nomi chiqadi. Bular modelimizning ortografik chizmalarini yaratishimiz kerak bo'lgan paytlarda foydali bo'ladi. Agar modelimizning har tomondan fasad ko'rinishini xohlasak, unda kamera menyusiga kirib Parallel projection'ni belgilaymiz. Shunda modelimiz perspektiv ko'rinishdan parallel ko'rinishga o'tadi. Lekin 3D modelini chizish paytida biz har doim perspektiv ko'rinishiga ptichkani qo'yib ishlatishimiz kerak. Parallel ko'rinish esa chizish tugallangan tayyor modellarning fasadini ko'rishga qo'l keladi.